Kurmo Travel gazetasini hozir oshxonasidamiz. O'zimizdagi shu Marg'ilon milliy taomlariga guvoh bo'ldik. Alloh rozi bo'lsin, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Misol menga ovqat kerak emas, men bor ibodat qilsam bo'ldi dedim. Lekin shuni yesek, keyin ibodat qilar ekanmiz. Gazetamiz ichida magazinlar ham bor. Ichida hech qanaqa kamchilik bo'lgani yo'q. Allohga shukr, mana kelganimizdan beri o'tgan joylarimiz ham chiroyli. Ovqat oziqlarimiz ham juda chiroyli, o'zimizning milliy taomlar bo'lyapti. Rossiya ham yaxshi mazza qilib, tovlarni qilyapmiz. Batga kelayotganimiz ham bir mas'uliyat qo'qib, qanaqa bo'larkin deydik, lekin bolalarimiz charchoq nimaligini ham bilmadik. Juda chiroyli qilib bolalar biz o'rtaga olishib, hamma nimalarni ibodatlarimizni juda chiroyli qilib bajarib berishdi. Azizlar, Arabistondagi mana hozir Xurmo Travel gazetasini hozir oshxonasidamiz. Biz bu oshxonaning ovqatlarini gapirishimizdan maqsad reklama qilib yoki bir boshqacha maqsadda qilmayapmiz. Shunaqa insonlar ham bo'ldiki, bizga ovqat muhim emas. Biz borib ibodat qilsak bo'ldi degan insonlar ham bo'lyapti. Endi bu ovqatimiz yaxshi bo'lmasa, quvvatli bo'lmasa, o'zimiz yaxshi ko'rib yeya olmasak, bu qanday qilib ibodat qilamiz? To'g'rimi? Albatta. Shu uchun mana men o'zim bu joyga kelib, ozgina bemorlik ham bo'ldi mana. Alhamdulillah umralarni qilib oldik, amallarni bajarib oldik, lekin juda ko'p bora pastga tushib ibodatlarga qilishlikka to'g'risi kuchimiz bo'lmayek, ancha shu bemorlikda yotib qoldik. Gunohlarimizga kafforat bo'lsin. Mana hozir bu joylarda juda mazali taomlar va o'zimizdagi shu Marg'ilon milliy taomlariga guvoh bo'ldik. Alloh rozi bo'lsin, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Mazza qilib taomlandik. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir ancha yaxshimiz. Hatto hozir birmuncha qancha joydan hozir yana o'zim keldim, chunki biz gazetamiz boshqa joyda edi. Mana hozir hojakalarimiz bilan birgalikda kelib, shu yerda taomlanyapmiz, birga suhbatlashyapmiz. Hozir batta qanaqa ovqatlarimiz bor? Ertaman nahorgi nonushtaga shirin guruch beramiz, tuxum beramiz. Sariyoqlar beriladi. Keyin choy, kofe, sutli bular beriladi. Bir nonushtadan o'ziga. Nonushtadan o'ziga. Mashalloh. Endi abadga har kuni har xil. Endi bizda menyu bor. Shu menyuga qarab beriladi. Haftaning 2 kunida osh beriladi. Haftaning 2 kunida abetga tovuq beriladi. Keyin baliq beriladi. Keyin yana bir kun shashlik beriladi. Abet o'ziga. Kechki taomlarga iloji boricha imkonga qadar suyuq ovqat berilyapti. Shunday qilib berib turibmiz. Endi odamlarga ma'qul kelgandek bo'lyapti, Xudoga shukr. Odamlar shundan manfaat topib, rahmat aytib duo qilib chiqib ketishyapti. Rahmat. Hozir guvoh bo'ldim. Yolg'onchi bizdan bas deganlar Rasululloh alayhis solom. Hozir mana shu kirib kelayotganimizda hojaga onalarimiz qo'llarini ochib go'zaldan go'zal duolar qilishyapti. Shunda bir qaraganimizda, yuzlanganimizda siz bilan suhbatlariga guvoh bo'ldik. Rahmat. O'qatlarni va xizmatlaringizni chiroyli qilib duolar bilan aytayotganlar. Xudo rozi bo'lsin. U o'zimizdagi to'g'risi hamma sharoitlar albatta ziyorati bilan bor ekan. Yana aytamiz azizlar, endi shijoatimiz baland. Aytamizki, men o'zimda ham shu narsa bo'ldi, to'g'risi. Hozirki siz bilan boshda shu narsani gaplashib, ovqat masalalarini ham bir gapirib qo'ysak deganimizda, misol menga ovqat kerak emas, men bor ibodat qilsam bo'ldi dedim. Lekin shuni yesek, keyin ibodat qilar ekanmiz. O'sha bizga ma'qul bo'lgan ovqatlar bo'lsa, uni Xudo nasib qilsa, taomlansak, sal o'sha quvvat bo'lsa, keyin shu ibodat qilar ekanmizda. Albatta, to'g'ri. Mana keldim, ko'cha ichdim hozir abetda. Mazza, bir chinimasin, ichini ichdim. Chichcha narsa yetdim, kasal bo'lib qoldim. Lekin rozi bo'lasiz, ichini ichdik, mazza qilib. Turli xil suvlarga guvoh bo'lyapmiz. Turli xil shirinliklar, inshaalloh. Ovqatlarimiz ham go'shtlari juda chiroyli. Ali, eplab qo'yilmadi. Yo, yaxshi, Xudo shukr, hamma yaxshi. Biz shunaqangiz biz kuzatuvchilarga va shu umra safariga keladigan insonlarga, hajga keladigan insonlarimizga tavsiya qilamiz azizlar, bemalol kelib mana ko'rishlaringiz ham mumkin. Boshqa nimada kelayotgan insonlar ham guvoh bo'ldim, to'g'risi men boshqa firmalarni yomonlashmas. Jichcha shu ovqatlariga, ozgina qiyinchiliklariga endi guvoh ham bo'lindi. Xudo xolasa chorlab qolamiz va taklif qilamiz.
Xurmo Travel. Mana hozir firmamiz. Alloh rozi bo'lsin. Ka'balarning ichida. Rahmat. Va juda ko'p joylarda chiroyli bir yozuvlarimiz bilan, kamzillarimiz bilan yurishib, yasisalarimiz sharoitini mana ko'rsatib o'tdik. Juda chiroyli, luks. Mazzaqli ibodat qilib kelib, mazzaqli dam olasiz inshaalloh. Va yana turib chiqib ketishingiz uchun, yana bor ibodat qilishingiz uchun odam dam ham olishi kerak. Dam ham olish kerak. U dam olmasdan tinmay ibodat qiladigan bo'lsak, bu ertaga keyingi ibodatlarga yaramay qolamiz. O'zimdan, o'sha boshimdan o'tgan uchun, o'zim shuni kechirganim uchun shuni aytayapman. Azizlar, maqsadimiz inshaalloh siz birodarlarimizga xizmat qilishlik, yaxshi xizmat qilishlik maqsadida sizlarga bu joylarda va bu oshxonalarimizni, yotoqxonalarimizni ko'rsatyapmiz. Va yana hozir boradigan joylarimiz bor. Shu joylarni ham bir ko'rsatsak-da, 50 boshilarimiz, Alloh rozi bo'lsin, Marg'ilondan kelgan juda malakalik nomlarimiz, 50 boshilarimiz, Alloh rozi bo'lsin. Ular har bir amallarda chiroyli qilib o'zlari bosh bo'lib ko'rsatib, tushuntirib olib yurishibdi. Mana hozir ham pastda bir qancha insonlar kutib turishdi, ziyoratga ketishyapti. Endi biz chiqishda yana bir boshqa joylarda bir qator bir ko'rsatib, taqdim qilib o'tsak sizlarga inshaalloh. Rahmat. Salomat bo'ling. Zakir, rahmat sizga ham. Azizlar, yasisamizning ichida magazinlar ham bor. Nima xarid qilish kerak bo'lsa, hamma narsalar mavjud. Ibodatlarni qilib kelingandan keyin ozgina shu bellarda, oyoqlarda sozlab olish uchun massajning kreslolari ham mavjud. Namozxonalar. Turli xil libos, kiyimlar. Liftlar kutib turadigan emas. Yetarli xonalarga. Kutish zallarimiz ham chiroyli jihozlangan. Hojilarimiz mana dam olib o'tirishibdi. Yasisidan chiqishimizga shu yerlarga namozga bepul yetkazishadi avtobuslarimiz. Yasisamizning nomi Muntazam Hotel. Assalomu alaykum. Hozir yaxshimisizlar? Ziyoratlaringiz Alloh qabul qilsin. Mazaqli ziyoratlar qilyapsizlarmi? Xudoga shukr, Allohga shukr, yaxshi, chiroyli. Shu ziyoratlar bo'lyapti. Firmamizda kamchiliklar bo'lmayaptimi? Yo'q, nimaga kamchilik? Hech qanaqa kamchilik bo'lgan yo'q. Allohga shukr, mana kelganimizdan beri o'tgan joylarimiz ham chiroyli, ovqat oziqlarimiz ham juda chiroyli, o'zimizning milliy taomlar bo'lyapti. Rossiya ham yaxshi masaqlab, taomlarni qilyapmiz. Allohga shukr, hamma sharoitlar bor. Shu bolalarga hamma shu kompaniyada ishlayotgan bolalarga tanjonlar sog' bo'lsin, ilohim. Rahmat. Hammalaringizni sog' bo'linglar. Ilohim, ziyoratlaringizni Alloh qabul qilsin. Kamchiliklar bo'lsa, agar nima zarurat bo'ladigan bo'lsa, mana xodimlarimiz Xudo xolasa hammasi madaniyatli, muomala jihatidan yaxshi. Ovqatlarga gap bo'lishi mumkin emas. Hamma yo'q joyida,
bizi anu kebet ge abkirdi hani ge valla. Şunu kahinel mi? 50 başımız. 50 başımız. Düdü çıraylık. Nemalar okudu biz kaytardık. Rahmet kampanya güllev yaşlasın. Tanıcıları sağ bulsun. Yine nasibimiz kusursa kileylik ya. Yoktu menge kampanya. Hazır bir orta bir yakınlarız. Eğer sonrası tavsiye kılalas bize. Elbette de. Tavsiye kılalım ben. Hamma ge. Ben bu kampanyadan kursam ben oğlum. O katları kalaydı oldu. Vay medeniyetli. Bollar çıraylık. Margalanlık. Ovqatlari chiroyli, yoqa yapti, ichyapti, duo qilyapti dedim. Xursand bo'ldi. Rahmat. Endi ba'zi bir insonlar shunaqa holatlar ham bo'lyaptiki, onajon, bizga ovqat zarur emas, biz borib ibodat qilsak bo'ldi deydigan narsa bor. Lekin o'sha biz ovqatimiz yesek, o'sha yaxshi bo'lsa, keyin quvvat bo'lsa, keyin ibodat qilamizki, to'g'rimi? To'g'ri. Ovqatlarning sifatliligidan yaxshi to'q biz. Yo bizni Alloh to'yg'izyapti, ovqatlar sifatli. Bolalar yaxshi, salatlar yaxshi, menga yoqadi. Uyda ham salatsiz ovqat yemasdim, rahmat. Mashalloh. Sog' bo'lishsin. Mashalloh. Alloh razı bo'lsin, ziyoratlaringizni Alloh qabul qilsin. Shakli kelganimizda mana tavoq qilganim. Hech amir qiynalmadik-da, qanday qilib hamma mana ibodatlarimizni shunaqa chiroyli qilib bajarib berishdi bolalar bilalashib biz hech ham charchamadik. Boshida o'ylanardingizmi? Qanaqa bo'lar ekan? Juda ham o'ylanib, hammamiz endi obora qo'yishgandagi tashab qo'yishib, bular biz o'z holimizga qo'yishadi degan xayol bo'ladi baribir. Mana Madinada ham juda ham chiroyli nima qilib Aljon qori bizga tushuntirib, hamma yo'qlarni kirib hatto masalan hozir o'zimiz borgan taqdirimiz ham hech ham bir nimamiz yo'q. Bemalol nima tavf qilsak bo'ladi. Batga kelayotganimiz ham bir mas'uliyat qo'qib, qanaqa bo'lar ekan deydik, lekin bolalarimiz charchoq nimaligini ham bilmadik. Juda chiroyli qilib bolalar bizni o'rtaga olishib, hamma nimalarni bitta ibodatlarimizni juda chiroyli qilib bajarib berishdi. Bilalash. Subhanalloh. Keyin men bitta o'zim kelganmanda. Men hali nimalarga e'tiborsiz bo'lgan ekanman, Allohga shukr, baxtimga bir otincha ushradi. Hamma yo'llar o'rgatib, tillarimga Alloh o'zi la ilaha illalloh. Alhamdulillah musulmonmanu. Harakat qilib o'rgatdilar, rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Ellik boshlariga ham, shatta ishlayotgan bo'linlarni ham hammasini hammasini ilohim tanjonlari sog' bo'lsin. Bizda qalardi juda ko'pchilik. Masalan, bemalol biz ham Xurmo Travel'daman. Bemalol boringlar, yaxshi ishchilari, ovqatlari yaxshi. Sizga odam qaynab kelyapti yana. Iloyim ko'paysin. Allohdan biz faqat bu narsani yana bir narsani aytaman. Maqsad faqat biz o'zimizni manfaatimizni o'ylab, to'g'risini aytganda foyda qilsak bo'ldi degan maqsad ham yo'q bizda. Mana shunaqangiz tushayotgan bir foydalardan inshaalloh boquvchilarini yo'qotgan, ko'yini yarim qalbi o'ksib, mehrga muhtoj shunaqa bolajonlar bor. Uysizlar, opalarimiz, onalarimiz bor. Shularga eng bir juda zo'r qulaylik tomoni eng katta bir o'sha inson uchun. O'zi shu bilmagan holatda shunaqa insonlarga ehson qilib kelyapsizlar inshaalloh. Yana bir og'zim gapim. Hurmatli prezidentimizni tanijoni sog' bo'lsin. Betti prezidentini ham tanijoni sog' bo'lsin. Bizga shunchalik sharoitni yaratib, jo'natibdi, iloyim umrlari uzun bo'lsin. Bundan baqa kompaniyalaring gullab yashnasin. Rahmat, onajon, salomat bo'ling. Xo'p. Rahmat, salomat bo'linglar. Namoz bo'lsin. Xo'p.